Sizni hamma taniydi. O'zonchi deb nomingiz chiqqan. Bu kreslolarimiz hammasi rasprodaction qulaymi? Qulay arzon narxda beramiz. Bu mana o'zi necha pulga beramiz? 1.200 ming so'm. Bunisi? Bunisi 1.400 ming so'm. Buchi? Bular 1.800 ming so'mdan qilib beramiz. Bonusi-chi? 2 million so'mdan qilib beramiz. Misol o'tgan beramizmi yo? 5 dona bor bunda. Bunda 5 dona bor. Salon o'chmoqchi bo'lganlar aytishaveradi. Yo'lda qilib beramiz. Mana o'zi ham boshqacha ekan, bunisi-chi? Bunisi 2 million so'm. 1.800 ga beramizmi xalq uchun? Bor kelishdi. Yo'lda qilib beramiz. Bularimiz qanchadan shular hammasi? Bularni hammasi mana shu 750 dan qilib beramiz. Ana bolani 680 dan qilib beramizmi? Kelaversa yo'lda qilib beramiz. 680 mingdan mana yumshoq mana. Opsiyon o'ylarimiz. Mana bularimiz uchtasi qancha? Bular 450 mingdan. 400 mingdan xalq uchun. Bo'ladimi? Yo'lda qilib beramiz. Beramizmi o'shanda? Beramiz. Bo'ldi. Mana mollaricha. Bularni mana 300 ming so'mdan. 300 ming so'mdan. 250 dan qilib beramiz. Kelishaversa. 250 mingdan. Mana ham boshqacha ekan mana. Kafelarga qo'yib qo'yishsa bo'ladi. Buni qanchadan? 350 ming qilib beramiz. 300 mingdan. 350 bo'ladi. o'sha. Yo'q, keling 330 qilib berasiz bo'pti. Telefon raqam 94 495 22 9. aloqa qilishaveradi. Namangan istalgan joyga tashlaymiz. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmat var. Kelishilgan holda. Kelishilgan holatda. Gap yo'q. To'lov naqdga sotamiz-a bularni? Naqd yoki karta kelishilgan. Karta.